qaysi yoshdan mnemonikani o'rganish foydali va qaysi yoshdan tavsiya qilasiz? Ya'ni qaysi yoshdan boshlasin? O'zim 17 yoshdan, 17-18 yoshligimda boshlagan bo'lsam, yosh jahon chempionatlarida qatnashib kelganmiz, aynan xotira bo'yicha o'shanda ko'rdim, 7 yosh, 8 yoshli bolalar ham aynan shu narsa bilan shug'ullangandi, mnemonika bilan-da. Lekin bilmiyorum, 7 yosh, 8 yosh men uchun yosh hisoblanadi. Men tavsiya qilardim, 5-6 sinfdagi yoshlar aynan mnemonika bilan shug'ullanish. Chunki mnemonikada tasavvur kerak. Tasavvur qilish uchun odam o'zining bilimi bo'lish kerak. Va undan tashqari assotsiatsiya, ya'ni bir-biriga bog'lash degan narsa bor-da. Siz ya'ni o'zingiz bilgan axborotni yangi axborotga bog'laysiz. Mana shu bog'lanish bo'lish uchun sizda qandaydir fundament, bilim bo'lish kerak. Va u bilim 6-7 sinflarda paydo bo'ladi va o'shaning uchun 6-7 sinflarda tavsiya qilgan bo'lardim. Aynan o'sha paytda undan tashqari o'sha yosh hali beri miyasi aynimagan, aynan o'sha o'qiydigan payt bo'lgan payt, o'sha payt o'qib olsa juda foydasi katta bo'ladi deb o'ylayman. Yosh necha dedingiz? Hozir yana qaytarib o'ringlar. Necha yoshda? 6 sinf. Dan tepasi bo'lgan, yaxshi. 5-6 dan tepasi. Bu yerda hozir yozishyaptiki, ya'ni yoshlarimizda mnemonikani o'rganganlar ham bo'lyapti. Ya'ni ikki oy o'rgangan, lekin unaqa natija olmagan. U nima muammodan bo'lgan va qanaqa usulda, ya'ni siz aytgan qanaqa usulni tavsiya qila olasizki, tajribangizdan o'rganayotgan bolalar yoki o'rgangan bolalardan qaysi usul, ya'ni sabrni qanaqa o'tkazish yoki o'sha aytganingizdek dangasalikni yo'qotish, uning uchun qanaqa xodla qilish kerak bola o'sha maqsadga erishish uchun. Ya'ni tavsiyalaringiz bo'lsa aytsangiz, hozirgilar internetda so'rashyapti. Men 2 ta 3 ta savolni bitta qilib so'rayapman, shunday. Endi 2 oy o'rganganman. 2 oyda o'rgansa bo'ladi haqiqatda, lekin qayerda o'rganganligiga bog'liq, chunki savollar to'liq emas. Misol uchun, qayerda o'rgan, balki kitobdan o'rgangandir. Agar misol uchun meni kitobimdan o'qib o'rgangan bo'lsa, haqiqatda bu kamlik qiladi, chunki mening kitobim, birinchi kitobim mukammal xotira kitobim, asosan keng mavzularda olgan xotirani va umumiy tarzda berganda va mashqlar juda ham kam bo'lgan. Juda ko'pchilik o'qigan kitoblarim, o'qigan o'quvchilar kitoblarim, kitobingiz zo'r, maza qildim, motivatsiya oldim, bo'ldim, lekin 5 minutda 100 ta raqam eslolmayapman, yoki shuncha so'z eslolmayapman deydi. Nima sababi? Nima deb o'ylaysiz? Mashq qilish kerak bu. Bu misol uchun o'sha 5 minutda 100 ta raqam qilish uchun biz kamida kuniga o'sha major sistemasi deyiladi, raqamlarni eslab qolish sistemasida biz kamida 1 soat, 2 soat shug'ullanardik. Bu ham o'ziga yarasha vaqt kerak bo'ladi. Agar shug'ullanishda ham shunchaki shug'ullanish kerak emas. Astoydi shug'ullanish. Men ilmiy ommabop kitoblarni o'zim yaxshi ko'raman-da va ilmiy kitob, ilmiy narsalarni ommabop tushuntiradigan kitoblar o'qiyman va o'sha yerda bir teoriya bor. Okey platformasi deyiladi bu teoriya. Okey platformasi degan teoriya shundan iboratki, xohlagan narsani o'rganmoqchi bo'lsangiz, xohlagan narsani, mashina haydashmi, nimadir bo'ladi, o'shanda siz boshda tez o'rganasiz. Tez chiqasiz, o'rganasiz va qaysidir holatga kelasizda siz okey, shu tochkaga kelasiz. Ya'ni u yoqqa rivojlana olmaysiz. Yoki masalan IELTS'dan shug'ullanasizda 5.5 6 ball chiqaveradi, rivojlana olmaysiz. Yoki bo'lmasam o'sha o'zbek test tillaridan tayyorgarlik qilasiz, yoki ingliz tilini o'rganasizda nutqingiz chiqmay qoladi. Shunga o'xshagan muammo ekan-da bu. Hammada bo'ladigan muammo okey platformasi deyilar ekan. Bu Anders Ericsson degan olim ishlab chiqarilgan tadqiqot natijasi. Va u aytibdiki, ekspertlar, ya'ni yuqori ball oladigan, mukammal ball oladigan insonlar o'sha OK platformani qanday yengishni bilar ekan. Yengishda 4 ta yo'li bor dedi. Birinchi yo'li bu o'ziga aniq maqsadlar qo'yish kerak. Ya'ni misol uchun IELTS'dan 8 olish uzoq muddatli bo'ladigan bo'lsa, 1 oyda yarim ball oshiraman degan aniq maqsad bo'lishi kerak. Yoki bo'lsa 5 minutda bu oyda misol uchun 50 ta raqam eslayman, 60 ta raqam eslayman, aniq maqsad qo'yish kerak. Yoki bugun shuncha narsa qilishim kerak, aniq maqsad qo'yish kerak ekan. Ikkinchisi, aniq maqsad qo'yilgandan keyin siz xatolar ustida ishlashingiz kerak ekan. Bu xatolar ustida shunchaki ishlab qo'yish kerak emas. Xatolarni tahlil qilish kerak. Nima uchun, qanaqa uchun? Men misol uchun ham IELTS'da ham o'zbek imtihonlari JRE tayyorlangan paytimda men error log degan, ya'ni xatolarim ro'yxati bo'lardi. Qanaqa xato qilganlarimni yozib borardim. Bilardim, ba'zi xatolar 2 marta takrorlardim deb. Buni ko'proq e'tibor berishim kerak ekan deymanda. Va misol uchun agar test qilsam, test qilaman, o'sha xatoni to'g'rilamagunimcha keyingi testni yechmasdim. Nima uchun? Ko'pchilik qiladigan xato ham shunda. Bitta xatoni qildi-da, uni oxirigacha yetmaydi-da, keyin qiladi, xato takrorlanaveradi. O'shaning uchun o'sha xatoni mag'zini
çakkanımdan keyin ha şunun için hata kıldım deyimden keyin keyingisi kötü mü? Demek bu ikincisi oldu. Üçüncü yönü okey platformasını yengiş. Üçüncüsü bu expert maslahat. Yani bunu kaysı manada ki siz kaysıdır min harekat kısızam, maşkla 100 tane 200 tane maşk kısızam, kaysı durum moment sizge bilim yetmezliği mümkün. O şey payda siz kömek daşıyız. Yani sizden yakışırak bugün adam buluş gerek, borup ondan maslahat alalaşız gerek. Bunu doğrulaşı taklif deyildi. Yani tankitçi buluş mümkün, lakin tankit deyen sizi doğrula. Bunu kılışın gereydi. Yani doğrulaşı, konstruktif mi? Sizi tankit kılıp yönelik veriş gerek. Bu üçüncü taklif buluyor. Törünçisi, uçağını kıyanızdan keyin, daim hatalar kılıp hatalar üstü işleyiz, doğrulaşı taklif olasız, anıq maksatla koyanızdan keyin, konfor zonizden çıkıp getir. Yani bu ne demek yani? Biz şu konfor zonası, yani siz bir nasıl kılış, şu özünüzü kıynamaslık öğrenip koyamız. Kıynamış, biz kıyın buladı. Özünüzü kıynaşız gerek. Mesela çünkü aytaylık 5 minütte 50 tane söz rakam yok ki yoklap koyarken bu siz, özünüzü 60 tane hareket edip görüyün. 70 tane mecburlayın özünüzü. Kıynanın. Başta köp hata kılışız mümkün 70 tane. Lakin kıynalganızdan keyin, o kıynalgan hatalar görüp, yani rivojlanış mümkün. Yani, konfor zonadan çıkış görgeniş gerek. Eğer şu 4 tane asanı doğru kılavlası, oylaman ki, hohlagan, yani fakat yine mnemonikamız, IELTS, GRE, hohlagan testlerde, terge test fans, fakat neman da örgen mokçu posizam şu narsa. O şey örgenip expert derecesi çıkmak için, en zor derecesi çıkmak için şu narsa bular. Yani çünkü bu tatkikot, aynen şunak insanlar örgenip durup, şunak kulası kegen. Menga juda ham bu teoriya qadi çünkü bu teoriyani o'qiganimda men o'zimni nazar solsam xuddi shu narsa qilib kelgan ekanman. O'sha narsa qilib kelgandan keyin ha demak to'g'ri aytgan ekan deb doim bu teoriyani kimgadir aytib berishni tavsiya qilaman. Imtihondan tashqari bo'lgan hayotda qaysi to'chkalarda sizga yana qo'shimcha foyda bo'lgan? Hayotingizda, ya'ni mnemonikani hayotdagi foydasi imtihondan tashqari. Endi o'sha avval ham aytdim, eng katta narsa bu fikrlashimda o'zgarish bo'ldi. Ya'ni xotiram yomonmasligini tushunib yetdi. Xotiram demak shug'ullantirilsa yaxshi bo'lishi mumkin. Ya'ni zaynab ketmasligi kerakligini tushundim va tushunishga nima deydi, shug'ullanish kerakligini tushunib yetdim. Eng katta narsa shu bo'ldi. Chunki o'sha narsa ham sizni o'zingizga bo'lgan ishonchni oshiradi. Xotiram pas desiz, o'zingizga qanaqadir self confidence deydi, o'zingizga bo'lgan ishonch kamayib ketadi, lekin xotiram shug'ullantirilgan yaxshi desiz, self confidence oshadi. O'sha narsa eng katta narsa bo'ldi. Undan tashqari bo'lgan narsa men parishon xotirligim kamaydi. Ya'ni misol uchun oldinga o'xshab, oldin ko'p parishon xotir bo'lardim va narsalarni esdan chiqarib qolardim. Hozir ham bor, bo'ladi, lekin bilaman u nima uchun bo'lganligini. O'sha paytda boshqa narsaga e'tibor berib turganimda buni e'tibor qilmay qoldim, to'g'ri. Hozir ana tahlil qilolmayman. Parishon xotirligim yo'q. Undan tashqari odamlar ismini eslab qolish, telefon nomer yoki bo'lmasam qaysidir detallarga e'tibor berishni boshlaganman. Undan tashqari agar o'zim xohlasam qaysidir axborot tez yodlashimni bilaman. Bu xuddi bir mnemonika, bu xuddi qurolda. Agar urushga chiqadigan bo'lsangiz, urush debman, yodlash yoki o'rganish haqida gapiryapman. Qurolingizni ishlatishingiz mumkin. Agar ishlatsangiz foyda beradi. İşletmezsiniz, lakin köyünüz hatırcan kuralım var. İşletmezsiniz, bu arada diyen narsa var. Yani oşa narsa var, hatırcan diye vardı. Ve oşa, ondan taşkarı, misal üçün, rakam, şuna kadar narsalar, dost tutundum. Rakamlar da azı, misal üçün, köpçü rakam görse, kıyın dedi. Ben için rakamda islap kullanayım, onu kendi islaşla bilemem. Ve oşa, ki ayettim, nütuk. Nütuk kılışım diyeyim, güdeyim köy foyda veriyen. Çünkü ben nütuk yanımda, bir de körü olamam, hayalımda, kayısılar yapradiyon, asosiy g'oyalarimni kerakli makonimga qo'yamanda chiqqanimda o'sha makonlarimni eslasam g'oyalar kelaveradi. Va gapirib ketaman. Va o'sha narsalarda juda ham katta foyda berdi deb o'ylayman. Bitta narsa bor, juda ko'pchilik aytadiki, sen mnemonikani bilan shug'ullaning, kitob yozding, Shohrux sen hamma yo'da eslab qolasan. Men fotografik xotira deb o'yladi. Aslida unaqa emas. Mana shu paytda aytib, juda ko'pchilik aytadi. Ya'ni noto'g'ri fikr men haqimda fikr o'ylaydi. Ya'ni u dutilni chiqding, hammasini eslab qolding demasang xotirin chipga o'xshab, kompyuter chipiga o'xshab hamma narsani zaps qilib ketadi deb o'ylaydi, yozib ketadi. Aslida bunaqa emas. Aytib o'tganimdek, kerakli paytda rejimni yoqaman. Yodlab qolish rejimini yoqsam, eslab qolaman.